السلام عليكم، حرمات السينفلر. من أميرالدين جهانگیر عبدالمجید، سمرقند دولت طبیات اینستی، مانیتر و اجتماعی سالی فنلر کابید راست اسسینتی، لوازم داشتیم. بگنگی، ازبکستان این یعنی تاریخ خاندن، استازم، تاریخ فنلر دکتری، پروفیسر، افوار شاکر سفارش بلا هم کردکتا، اشبه اودی و مارزان تیرلاریم. Bugungi mavzumuz 4-chi mavzu. O'zbekistonning o'ziga xos istiqlol va taraqqiyot yo'li. Rejalarimiz quyidagilardan iborat. Birinchi rejamiz: O'zbekistonda bozor iqtisodiyotiga o'tish zarurati va uning o'ziga xos xususiyatlari. Ikkinchi rejamiz: iqtisodiyotni tubdan o'zgartirish va isloh etishdir. O'zbek modelining o'rni va ahamiyati. Va oxirgi 3-chi rejamiz: O'zbek modelining asosiy tamoyillari. Islohotlarning o'zbek modeli bundan oldin dunyoda yaratilgan va mavjud bo'lgan modellarning birortasini takrorlamagan holda o'z mohiyati va mazmuni jihatidan butunlay yangi taraqqiyot modeli bo'ldi. Taraqqiyotning o'zbek modeli quyidagi 5 tamoyilga asoslanadi. Birinchisi, iqtisodiy islohotlar hech qachon siyosat ortida qolmasligi kerak. Ya'ni iqtisodiyot siyosatdan ustun bo'lishi kerak. Shuningdek, ichki, tashqi va iqtisodiy munosabatlarni mafkuradan xoli etishni ta'minlash zarur. Ikkinchi, o'tish davrida davlat asosiy islohotchi bo'lishi lozim. U islohotlarning ustuvor yo'nalishlarini belgilab berishi, o'zgarishlar siyosatini ishlab chiqishi va uni izchillik bilan amalga oshirilishi shart. Uchinchi tamoyil, qonun ustuvorligiga erishish, qonunlarga qat'iy rioya etish lozim. Buning ma'nosi shuki, demokratik yo'l bilan qabul qilingan yangi konstitutsiya va qonunlarni barcha hech istisnosiz hurmat qilishi va ularga og'ishmay rioya etishi lozim. 4-chi tamoyil, aholining demografik tarkibini hisobga olgan holda kuchli ijtimoiy siyosat o'tkazish kerak. Aholining salkam 50%ini 16 yoshga yetmagan bolalar tashkil etadigan O'zbekistonda buning alohida ahamiyati bor. Va 5-chi tamoyil, bozor iqtisodiyotiga o'tish iqtisodiyotning obyektiv qonunlarini e'tiborga olib, yaqin o'tmishdagi inqilobiy sakrashlarsiz, ya'ni evolyutsion yo'l bilan puxta o'ylab, bosqichma-bosqich amalga oshirilishi kerak. Mamlakatimiz iqtisodiyotini isloh qilish va yurtimizda ijtimoiy yo'naltirilgan bozor iqtisodiyotini shakllantirish asosida chuqur tanazzuldan xalos bo'lib, barqaror taraqqiyot va aholi turmush farovonligiga erishishga qaratilgan tub o'zgarishlar siyosatining strategik maqsadlari Islom Abdug'aniyevich Karimov tomonidan quyidagicha izohlab berildi. Birinchisi, ijtimoiy yo'naltirilgan bozor iqtisodiyotini bosqichma-bosqich shakllantirish qudratli va tinimsiz rivojlanib boradigan kishilar hayoti, faoliyati uchun zarur shart-sharoitlarni ta'minlaydigan iqtisodiy tizimni barpo etish. Ikkinchisi, ko'p ikloqli iqtisodiyotni yaratish, insonning mulkdan mahrum bo'lishiga barham berish, tashabbuskorlik va uddaburonlikni butun choralar bilan rivojlantirish negizi bo'lgan xususiy mulkning davlat tomonidan himoya qilinishi ta'minlash. Korxonalar va fuqarolarga keng iqtisodiy erkinliklar berish, ularning xo'jalik faoliyatiga davlatning bevosita aralashuvidan voz kechish, iqtisodiyotni boshqarishning ma'muriy buyruqbozlik usullarini bartaraf etish, iqtisodiy omillar va rag'batlantirish vositalaridan keng foydalanish. 4-chisi, iqtisodiyotda moddiy, tabiiy mehnat resurslaridan samarali foydalanishni ta'minlaydigan chuqur tarkibiy o'zgarishlar qilish, raqobatbardosh mahsulotlar ishlab chiqarish, jahon iqtisodiyot tizimiga qo'shilib borish. Va 5-chisi, kishilarda yangicha iqtisodiy fikrlashni shakllantirish
ularning dunyoqarashini o'zgartirish, har bir kishiga o'z mehnatini sarflash sohasi va shakllarini mustaqil belgilash imkonini berish. O'zbek modeli yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek 5ta tamoyildan iborat dedik. Mana shu 5ta tamoyilni qisqacha ta'riflari quyidagi slaydimizda ko'rinib turibdi. Demak, birinchi tamoyilda iqtisodiyotning mafkuradan xoliligi va uning siyosatdan ustunligi. İkincisi, davlat bosh islohotchi. Uchinchi tamoyil qonun ustuvorligi. To'rtinchi tamoyil kuchli ijtimoiy siyosat va beshinchisi islohotlarni bosqichma-bosqich amalga oshirish. Iqtisodiyot kishilik jamiyati taraqqiy etar ekan, uning barcha jihatlari bir-biriga bog'liqdir. Ma'naviyatida jamiyatda iqtisodiyot ham tez taraqqiy etadi. Jamiyat a'zolarining barchasi uchun iqtisodiy sharoit, ularning totuv yashashi uchun imkoniyat yaratiladi. Lekin ma'naviyati tuban, o'g'irlik, korrupsiya, zo'ravonlik, qonunsizlik avj olgan jamiyatda faqat bir hovuch kimsalar uchun iqtisodiy imkoniyat yaratiladi. Hamda ularning turmush darajasi yuqori bo'ladi. Jamiyatning qolgan a'zolari qashshoqlikka mahkum etiladi hamda oxir-oqibatda jamiyatda tartibsizlik kelib chiqadi. Iqtisodiyot siyosatdan ustun va mafkuradan xoli bo'lishi zarur. Garchi iqtisodiyot siyosat va mafkura bilan bog'liq bo'lsa-da, siyosiy manfaatlarga mutlaq bo'ysundirilganda u barbod bo'ladi. Buni sho'rovlar misolida ko'rishimiz mumkin. Na siyosat, na mafkura iqtisodiyotni mutlaq nazorat qilishi, unga tanzih o'tkazish darajasiga ko'tarilmasligi kerak. Ham ichki, ham tashqi iqtisodiy munosabatlar har qanday mafkuradan xoli bo'lishi lozim. Bozorning qoidasi shunday. Kimning mahsuloti yaxshiroq va arzonroq bo'lsa, o'sha mahsulotga hammadan ko'ra ko'proq talab bo'ladi. Bu yerda hech qanday siyosat yoki mafkura o'z ta'sirini o'tkazmaydi. Davlat asosiy islohotchi bo'lishi. Davlat asosiy islohotchi bo'lishi zarur. Bu islohotlarning ustuvor yo'nalishlarini belgilab berishi, o'zgartirishlar siyosatini ishlab chiqishi va uni izchil amalga oshirishi, jaholatparastlar va konservatorlarning qarshiligini bartaraf etishi shart. Qonun ustuvorligi. Qonun va qonunlarga rioya qilishning har narsadan ustunligi, qonunning ustuvorligi huquqiy davlat barpo etish zaruriyatidan ham kelib chiqadi. Ma'rifiy dunyodagi bozor bu eng avvalo qonunga hurmat demakdir. Kuchli ijtimoiy siyosat. Respublikamizda ko'p sonli kishilar turmush darajasining pastligi, totalitar iqtisodiy tizimdan qolgan meros, aholi nochor qatlamlarini ijtimoiy himoya qilish orqali bozor munosabatlariga o'tilishidir. Bozor munosabatlariga o'tish bosqichma-bosqich amalga oshirilishi. Islom Abdug'aniyevich Karim doimo islohot o'tkazishda shoshqaloqlikka yo'l qo'yib bo'lmasligini, uni ehtiyotkorlik bilan sekin-asta o'tkazish zarurligini ta'kidlab kelmoqda. Shuni aytish kerakki, islohot biz uchun mutlaqo yangi iqtisodiy tizimni, bozor tizimini yaratish kerak. Yangilik hech qachon birdaniga yuzaga kelmaydi. Har doim taraqqiyotga bosqichma-bosqich borilgan. O'zbekistondagi bozor iqtisodiga o'tish ham bundan xoli emas. Iqtisodiyot va ma'naviyat. Iqtisod va ma'naviyat o'zaro chambarchas bog'liqdir. Ma'naviyatsiz iqtisod va iqtisodiyotsiz ma'naviyat yuksak bosqichga ko'tarila olmaydi. Oldin iqtisodiy masalalarni, vazifalarni hal qilib, so'ng ma'naviyat bilan shug'ullanish lozim deguvchilar qattiq adashadilar va aldanadilar. Ikkalasini baravar rivojlantirish zarur. Agar iqtisodiy o'sish taraqqiyot jamiyatimizning tanasi bo'lsa, ma'naviyat, ma'rifat va siyosiy ong yetukligi uning ruhi, ahli va jonidir, deb O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karim ta'kidlab o'tgan edilar. Siyosat. Kishilik jamiyatini siyosatsiz tasavvur etish qiyin. Siyosat orqali ijtimoiy hayot boshqariladi, tartibga solinadi.
o'zgartiriladi va rivojlantiriladi. Siyosat yunoncha polis, davlat so'zidan olingan bo'lib, davlat va jamiyat ishlari bilan bevosita shug'ullanish jarayonini anglatadi. Siyosat bu jamiyat hayotining xilma-xilligi sohalarda ro'y beradigan oddiy va murakkab vazifalarni hal qilishga, aniq maqsadlarga erishishga qaratilgan faoliyat yoki vositadir. Siyosiy madaniyat, mafkura va ma'naviyat. Siyosiy madaniyat, mafkura va ma'naviyat tushunchalari darajasi jamiyat hayotida inson ishtirokining qandayligini belgilaydi. Siyosiy madaniyat, mafkura va ma'naviyat yüksek bo'lgan joyda odamlar hokimiyat ishida faolroq ishtirok etishadi. Qonun va qarorlar qanday qabul qilinishi, uning ijrosi qanday nazorat qilinayotganligini kuzatib borishadi, munosabat bildirishadi. O'zbekiston o'zining inson huquqlari sohasidagi siyosatini belgilashda 3ta eng muhim tamoyillardan kelib chiqadi. Birinchi tamoyil normativ va tashkiliy jihatlardan xalqaro tajribaning ustuvorligi. Ikkinchi, vatanimizning insonga homiylik qilishdek tarixiy tajribasini hisobga olish. Va uchinchi tamoyil inson huquqlari bo'yicha xorijiy milliy institutlar tajribasini hisobga olish. Jamiyatni demokratlashtirish va O'zbekistonda huquqiy jamiyatni qaror toptirish uchun quyidagi mezonlar ishlab chiqilgan. Birinchisi, an'anaviy mezonga e'tibor berish va u bilan hisoblashish lozim. Ikkinchisi, mamlakat aholisi turmushini yaxshilash bilan birga uning ongini rivojlantirish chora-tadbirlarini baravar olib borish lozim. Uchinchisi, turmushning yuksalishi o'z navbatida odamlar ongi va tafakkuri tarzi o'zgarishiga olib kelsa, ong va tafakkurning o'sishi turmushning yaxshilanishiga ta'sir ko'rsatadi. 4-chisi, inson tarbiyasida muhitning rolini hisobga olish zarur. Ba'zan turmushi yaxshi odamlardan ham o'g'ri muttahamlar chiqishini nazardan qochirmaslik kerak. Keyingisi, huquqiy demokratik jamiyatga tabiiy yo'sinda hech qanday zo'riqish va talafotsiz erishishimiz lozim. Bugungi ma'ruza darsimiz mana shu ma'lumotlardan iborat edi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.